O'zbekiston rasmiylari koronavirusga chalinganlarni uni kimdan va qayerdan yuqtirganini aniqlashning imkoni bo'lmayotganini aytdi. Rasmiylar shu vaqtgacha bu kasallik zanjiri topilgani va u to'liq nazorat ostida ekanligini aytib kelayotgan edi. Buyuk Britaniya kasallarni kuzatishda Janubiy Koreya uslubini joriy qildi. Bu uslub O'zbekistonda nega ishlamadi? O'zbekiston bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov koronavirus tarqalishi borasida o'rnatilgan nazorat izdan chiqqanini tan oldi. O'zida e'lon qilingan rasmiy bayonotda Otabekov aholi orasida koronavirusga chalinganlar aniqlanayotganini va ularning bu kasallikni kimdan yuqtirganini aniqlashning imkoni bo'lmayotganini ma'lum qildi. Eng achinarlisi, aholi orasida kasallikka chalinganlar aniqlanyapti. Ularning qayerda, kimdan kasallik yuqtirganini aniqlash imkoni bo'lmayapti. Bu esa kasallikka chalinganlar kasallik manbai atrofimizda ekanidan dalolat. Har birimiz ko'chaga chiqqandan keyin oilamiz bag'riga sog'lom qaytib kelish haqida o'ylashimiz kerak degan respublika bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Otabekov. Bundan 4 kun oldin 24 may kuni kun.uz saytiga intervyu bergan Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Bahodir Yusuf Aliyev kasallik zanjiri aniqligi va nazoratga olinganini aytgandi. Albatta, har bitta holat bo'yicha zanjir topilgan, kimdan, qayerdan kimga yuqishini aniq bilamiz va nazorat o'rnatdik. 28 may soat 16:30 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 3437 nafarni tashkil etmoqda. Bir kunda kasallik yuqtirganlar 41 nafarga ko'paygan. Sog'liqni saqlash vazirligi qayd etishicha, yangi kasallanish holatlarining 9 nafari Toshkent shahrida aholi orasidan aniqlangan, 32 nafari karantin markazidagi fuqarolar orasidan chiqqan. Rasmiylar koronavirus tarqalishida nazoratni qo'ldan chiqarganini tan olarkan, O'zbekistonda kasallikni nazorat qilishning Janubiy Koreya uslubini joriy qilish kerak degan taklif yana o'rtaga chiqqan. Janubiy Koreya kasallik yuqtirganlarni mobil telefonlar va maxsus kuzatuv vositalari orqali nazorat qilishni joriy qilgandi. Bu tajribaga ko'ra telefonga tushirib olingan ilova orqali koronavirus bemorlari bilan muloqotda bo'lgan shaxslarni aniqlash imkonini paydo bo'lardi. Aholining katta qismi tomonidan tushirib olingan va dasturning faol ishlashi orqali odamlar qayerda koronavirus yuqtirganlar borligi va ular bilan muloqotda bo'lgan shaxslarning qaysi hududlarda bo'lganligini onlayn kuzatib borish mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev shu yilning 10-aprel kuni O'zbekistonda koronavirusga chalingan bemorlarni davolashda bir qator davlatlar bilan birga Janubiy Koreyaning yuqori malakali shifokorlari bilan muntazam tajriba almashib, ularning eng ilg'or amaliyoti telemeditsina orqali keng qo'llanilayotganini aytgandi. 28 aprelda esa Innovatsion rivojlanish vazirligi onlayn karantin uchun mobil ilova yaratilganini ma'lum qildi. Koronavirus bemorlari bilan muloqotda bo'lgan shaxslarni aniqlash imkonini beruvchi birga yengamiz mobil ilovasi onlayn karantin uchun xizmat qilishi mumkinligi aytildi. Ilovaning asosiy vazifasi bemor bilan oxirgi 14 kun ichida yaqin masofada va muayyan vaqt aloqada bo'lgan shaxslarni aniqlash va zarur hollarda ularni karantinga joylab, virus keng tarqalishining oldini olishdir. Bunda odamlar o'z ishlariga karantingacha bo'lgan davrdagi hayot tarzlariga qaytsalarda, ularning kim bilan, qachon, qayerda va qancha vaqt mobaynida uchrashganlari haqida ma'lumotlar qayd etib boriladi degan Innovatsion rivojlanish vazirligi matbuot kotibi Nazokat Abduqunduzova. Abduqunduzova ilovaning samarali ishlashi uchun aholining kamida 60% undan foydalanishi kerakligini ta'kidlagan. Xabarlarda dasturni Play Market va App Store platformalariga joylashtirish borasida muzokaralar olib borilayotgani ta'kidlangandi. Biroq dastur yaratilgandan bir oydan ko'p vaqt o'tgan bo'lsa-da, u aholi orasida ommalashmadi. Ilova 23 aprel kuni faqatgina Play Marketga joylangan. Uni shu vaqtgacha 500 atrofida foydalanuvchi yuklab olgan. Ilovani App Store'da topishning imkoni bo'lmadi. Biroq mutaxassislar bu kabi tajribani joriy qilish oson kechmasligini ta'kidlashadi. Masalan, 37 mingdan ortiq o'lim holati qayd etilgan Buyuk Britaniya Janubiy Koreya tajribasiga o'xshash tizimni endi qo'llay boshladi. Hukumat buning uchun Angliya va Shotlandiyada sog'liqni saqlash tizimidagi 25 ming xodimini jalb qildi. Ular koronavirusga ijobiy test topshirgan shaxsga telefon qilib,
uning kimlar bilan yaqin muloqotda bo'lganini so'raydi. So'ngra kasal bilan aloqada bo'lgan shaxslarga chiqiladi va ulardan 14 kun davomida o'zini ihota qilish so'raladi. Britaniya hukumatı shu yo'sinda kasallik tarqalishini nazorat qilishni maqsad qilgan.